Barchaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Mana yuk mashinalar qatoriga ham o'tdik. Hozir mana bu tomonda Zil, Gazel, shunga o'xshash avtomashinalarimiz chiqibdi. Bugun hozir e'tiborlarga birin maketin egalari ruxsat bergani sizlarga narx-navolar bilan batafsil tanishtirib o'tamiz. Bugungi sanamiz o'rtoqlar 14-aprel hafta kuniga yakshanba Namangan avtomashina bozoridan sizlar uchun yuk mashinalarining narxini ko'rsatib o'tamiz. Ey do'stlar, sizlarda ham agarda sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Juda ko'pchilik bizga reklama qildirishib, uyda o'tirgan holda yuk mashinalarini sotishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Uning uchun tepadagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. İyi dostlar, Telegram kanalı ham ochganmiz. Telegram kanalımızda bir tane abone olmayı da mana shu bozorga chiqmayotgan avtomobillarimizni Telegram kanalımızda ham kuzatib borishingiz mumkin. Telegram kanalımız Oybek Uz pastki chizgicha avto e'lon sayti chiqib keladi. Xo'p do'stlar, ketdik. Birinchi bo'lib mana shunga ko'zim tushdi. Shundan boshlaylik o'rtoqlar. Mashinamizda kim bor? O'tda ham cho'tki holatda olgan odam mazza qilib. Nima bo'ldi? Sotildimi? Sotilmadimi? Endi qattiq rahmat bo'layaptimi axir xudo xolasa aka bozoringiz bo'lsin ana gazellarimiz ham sekin qayta bozor oxirlab qoldi acha kech qolibman endi sekin mana ko'rsatib boraveramiz yili 91 o'rtoqlar 91 yilda ishlab chiqarilgan mana mashinamizni ko'ringlar вообще baquvvatida mana olgan odam mazza qilmay bu oldidagilar ham ishlaydi aka 6 balonimiz tortadi. Troslarigacha bor o'rtoqlar. Motor Uralmi? Ural motor mana. Ko'ringlar, polni shumka bo'lgan ekan, ha? Mana ko'ringlar. Polni shumka bo'lgan, rasxodlari yo'q, ha? Yo'q. Rasxodlari yo'q o'rtoqlar mana avtomobilimiz. Mana tagidan ham bitta ko'ringlar. Oldilari ham tortadi, ha? Oz yo'qmi aka mo'slarda? Yo'q, ishga tayyor. Mana o'rtoqlar, balonlarni ko'ringlar. Hattoki mana eshigimiz bor. Shulargacha shunga qilib qo'yishgan ekan. Baki o'ylardan ko'ringlar. Baki o'ylardan powerliklarigacha va kepyo tindirib qo'yishgan. Haqiqatan olgan odam mazza qilib baraka topadi. Duo qilib minib yurishadi mana ko'ringlar. Salonlar ham, chexollar, patologlarigacha hamma yog'i bo'lgan. O, jezdamiz ham bor ekanmi? Bor, bor. Bobolar kechki aliginda alaqib turgani kerak-da. Xo'p, gazimiz nechta? Xo'p, hammasi o'sha 7 tashlarga tarpeda bo'lganiga 150 litredan. Cami ne işte? Şunda. İkide bakanda var, nargilinde. Ha, ikide. Bu tamanda, bu tamanda ilk kim bitti onun da. İkide. Hop oldu. Bu ne işte onu kurtaradı ki bula? Silindirler. Ne işte onu kurtaradı? 15-16 olalar hadi. 15-16 tonları hatır cama kurtaradı. Ramalar bütün mü? Bütün. Hop. Ramalari butun o'rtoqlar balonlari ko'rib turibsizlar. 5 kamera. Xo'p, razvodkamiz ham bormi? Bor, bor. Bor, ishlaydi. Razvodkalargacha bor o'rtoqlar avtomobilimiz. Mana yukxonasi razmeri necha edi aka? Turi 20 ga 250. Turi 20 ga 250 o'rtoqlar. Mana taglaridan ham ko'rsatib qo'yaman. Ko'ringlar-chi, o' taglarini qaranglar. Moslar, orqa zadni chiroqlarimiz, pirchep ham tortsak bo'laveradi. 701 raqamda avtomobilimiz. Xullas, mashinada ayb kamchilik yo'q aka. Yo'q. Ishga tayyor. Hujjatlari ham joyida. Bo'ldi. Nech pul deymiz aka buni? 20 ming dollar kametr beramiz. Xo'p, obunachilarga nech pul qilib beramiz? Naqd sanayman deganga. Bitta olishga 19 ga beraman. Oxiri. Ha? Bo'ldi. O'rtalar mana 19 ming dollar naqd sanaga mana olib ketaversin. Manzil Namangan viloyati Chortoq tumani. Namangan viloyati Chortoq tumanida hujjatlarda muammosi yo'q. Telefon raqamingiz 93lik. 93lik 274 0922 raqamiga mana murojaat qilaverasizlar. Kelib, ko'rib, minib, yoqtirib kim pulini beraverasizlar, ha? Mabodo pul uzoqlarga ham bormi iloji? Ko'ramiz. Bir 15 ming puli bo'lsa. Puli bo'lsa shu nima deydi, bir oilasini bir ko'rib chiqamiz, qanaqa holat. Ha, vaziyatga qarab kelishaveramiz. Bo'ldi, telefon raqam aytdingmi? Aytdik. Aytdik-a? Bo'ldi. Do'stlar, mana ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Xo'p, aka. Oybek Uz. Aha.
Mana do'stlar, mashina haqiqatdan lekin chotki holatda. Aql kelsa olinglar mana. Bunaqasi bozorga juda ham kam chiqadi lekin qaranglar. Tayyor qo'yishdi. Ketdigan navbatdagi avtomobillarimizga o'tib boramiz. Mana bu tomonda gazellik uchlarimiz ham bor ekan. Buni ham so'raylikchi. Hop, gazellik uch kimdan ekan? Egalari bormi? Ye, qaytib egalari. Gazellik uch. Yo'q, salqinda kunlar ham isib ketdi, shuning uchun egalari balkim dam olishayotgan bo'lsa kerak, desam bu tomonda ham yo'q. Bo'pti, mayli, egalari yo'q bo'lsa o'zlaridan ko'rsin. Mana bu tomonda ham gazellik uchimiz bor ekan. Hop. Yillar necha ekan buni? 91-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar navbatdagi gaz 53. Radnoy holatda. Radnoy holatda. Motor, korobka, mos. Moslari hamma yoqda joyida. Moslarda hech kamchiligi yo'q. Yo'q. Ishga tayyor. Ishga tayyor. Rossiyaga balonlar qo'yib qo'yibsiz, yangisidan, ha? Yangi. Mana ko'ringlar. Hamma balonimiz rossiyaga balonlar. Hammasi yangi bosib qo'yishgan. Motorda rasxodlar yo'q, ha? Yo'q. Rasxodlar yo'q, o'rtoqlar. Korobka, moslar yaxshi. Radnoy. Radnoy holatda mana avtomobilimiz taglaridan. 1 gram yo'q ham o'xmaydi hech qayerda. Ha. Bu yuk olganmi bu o'zi? Ko'p bo'lgan, men olmadim. Og'ir yuk olmagan. Yo'q. Ha, mana salonlarni ham ko'ringlar, salonni ham patologlarigacha chexol, lilolim, polik hamma yog'i bo'lgan. Rama butun ming asosida. Svarka yoriq joylarimiz yo'q. Gazimiz 6 ta jami. Jami 6 ta. Hop, bu 50 talimi 60 talimi? Bittasi 60 talik, 5 tasi 50 talik. Hop, yaxshi. Mana orqa balonlarimiz ham ko'rishlar mumkin. Diskalarimiz va mana ikonalarni ham ko'rishlar mumkin mana. Orqa tomondan umumiy ko'rinishlar. Mosta ovoz yo'q-a? Yo'q. Mostlarda ovoz yo'q o'rtoqlar, mana ko'rishlar mumkin restorlarimiz. Silindr ham o'ziniki radnoy, ha? Radnoy silindrlari. Mana sep ham tortsak bo'laveradi orqasidan. Xo'p, xulas, mashina bekami ko'z ishga tayyor, olgan odam baraka topadimi? Nech bildingiz, yo'lida qilib ayting. Obunachilar bir olib duo qilib minishsin. Endi 8.5 deyman. 8.5 ming. Kami ham bor. Kami ham bor. Ha, kami ham bor. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana 8.5 ming dollar kami bor. Oybek o'z kanalidan ko'rdim amaki. Mashinangiz yoqdi menga. Yo'lida qilib bering desa. Qilib beramiz. Kelishtirib beramizmi? Kelishtirib beramiz. Qancha? 8 ga bo'ladimi? Naqqa. 8 atrofida bu anaqasi yo'q. Beramiz. Beramizmi? Bo'ldi, o'rtoqlar. Qurib, o'chib, minib, qurib, yoqtirib olisha beradi. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana 8 ming dollar naqd sanaganga beraveramiz. Ishlab hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q. O'zingiz nomingizda. Bo'ldi. Do'stlar, mana ko'ringlar, ma'qul kelsa telefon raqamingiz. 93lik. 93lik. 727. 727. 38 31. 38 31 raqamiga aloqaga chiqaverasiz. O'rtoqlar, bu mashinamiz unaqa og'ir yuk ko'tarmagan ekan. Keyin turgan mashina, boshqa gaz 53larga narxini solishtirib bo'lmaydi. Buni farqi bor. Kelib, ko'rib, tepasida turib, keyin baholasanglar bo'laveradi. Albatta. Ha, albatta. Bo'ldi. Amaki bozoringiz bo'lsin. Ustadan boshlab kelib, ko'rib ishlaymiz ustadan. Bo'ldi, bo'ldi. Amaki bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xudo xolasa egalarini topsin, xudo xolasa. Bo'ldi. Ketdik endi navbatdagi. Ketdik endi navbatdagi, mana bu tomonda yuk mashinalarimiz ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Qani buni zilimiz ham bor ekan, buni egalari bormikan? Qani so'raylikchi, ko'raylikchi, agar egalari bo'lsa buni ham ko'rsatib ketamiz. Chacha kech qolganimga bozorda. Aka, qormang. Ko'rsak bo'ladimi? Albatta, aka, necha ekan yillar? Yillari? Yili 86, motor uradi. Xo'p, 86-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, navbatdagi zil 130imiz, motori Ural. Ha? Motorlar Ural deyishyapti o'rtoqlar. Mana buni ham bir qator ko'ringlarchi. Bugun bozorga mana yuk mashinalarimiz har xilidan chiqibdi. Mana motorni ham ko'rsatib qo'yay. Motor ko'rishingiz mumkin motorlari. Xo'p.
Oldu balonlar. Motorda rasxot yok mu ki? Bölümünde yok. Bölümünde? Aha. Karobka muslar. Şumkalar geçe bugün. Şumka çam yok bugün. Şumka pol ne bugün ha? Salonlar hem yaxşı holatda ekan ha. Tek uzat koyayım. Huzur bezi takıldım. Hani salon holatları. Hop gazımız işte ki bu. 50 TL'den 8. 50 TL'den 8 de. Rama bu tutma ki. Razat gibi var bunda? Yok, 300'den razat yok. Ya bunda yok ha. Hop orka balonlarımız silindir. Uzun iki zildik ha. Hop mosta avaz var mı yok mu ki? Mosta yenge. Mosta yenge bastıyız. Hop demek mosta avaz yok. Yenge koydum. Bir şey yaptı orta olamana. Tekleri resullarımız. Kuru alışıyla mümkün. Mosta da hep kemçilik yok ha ki. Hiç bildiğimiz. 12.000 kamı var. O bozar kıldı mı ki? Bozardan buna kapmış. Ha. Niçin bu tarafta bir alalımız ki bunu? Ondan etrafta buladı mı? Üstüne kapmışlar. Onun etrafta var mı ilacı? Zahmet etme. Kilim. Üstüne kapmışlar. Ha. Hücutlarda mama kemçiliği yok. Yok. Bu tarafla geç ihtiyat. Fakat nakt. Fakat nakt. Bu telefon rakam? 97'lik 230 07 37. Dostlar şu numaralarga mana murojaat qilasizlar, qolgan kamchilasini endigilar bilan kelishib olishlar mumkin. Aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Xo'p. Ketdik navbatdagi zilimiz. Aka yili necha ekan buni? 93 yil. 93. Hop oldu. Ortalı nöbetteki zil 130'ımız. 1993 yılı işler çıkarılırken bunu bir kadar Koreli'ci Karayla duruşunu gap yok. Bana oldu balonlarımız. İyi bana taglarını bir kadar kursat koyamız. Hake batırlar kanaka. Ha, Ural basıldı. Ural kılındı uzun ha. Ha, Ural kılındı. Ha, Ural motor basıp uçuldu orta olan bana bu kadar. Karıpkaların yakışı mı? Ha, karıpkaların. Mosçı. Moslarda bazı yok ha? Yok yok. Hop, aldı balonlarımız orta olan. YouTube'da Aybegüs kanal. Aybegüs. Hop, salonlarını bir kadar kursat bulup gidelim. Ben orta olan salon, Lelolin, Çihol, patologları, pol ne? Bu gene ken. Rama bütün mü ki? Ramaları bütün mü? Rama bütün. Sıvarka yara cüyleri yok ha? Yok yok. Ortalama ne? Sıvarka yara cüyleri yok. Gazımız bu 60 TL mi? 50 TL 8 TL. 50 TL'den 8 TL cami. Orka balonlarımız bana halatını kuruşuyla mümkün. Silindir özün iki. Ha zildiki. Zildiki. Mosçi? Mos uzun iki zildiki. Zildiki ha mosam. Bana ortalama moslarını hem kuruşuyla mümkün. Tayyi. Hop, zadni chiroqlarimiz geçe bu. Persevan torsak bo'laveradi o'rtoqlar. Resorlar ham qo'shilganmi aka? Ha, resorlar shu yukka moslab qo'yilgan. Yukka moslab qo'yildi. 14 tondan ha? 10 tondan. Ha, 10 tondan. Kami 10 tondan, 11 tondan atrofida yuk ko'taraveradi o'rtoqlar. Xulos, mashina ishga tayyor. Olgan odam baraka topadi. Hiç bildiğimiz aka yo'lda qilib aytdik bir yo'l bilan chilaga. Bizda dokumentni behijolar. Aha. 12000 o'zgina kamatli beramiz. Kamaytirib beramiz. Kelishda devoga bo'lsa ham barter qilar. Devoga barteri bor. Xo'p, bo'ldi. Qancha bir 10 atrofida bitadi bunaqqa? Yo'q, 10 ga bermadi u. Undan sho'rga bo'lsa nima qilamiz? 10 ga qo'shamiz. Ha, 10 ga bermaganmiz o'ldi. Mujilga yaqinmi yo ancha bormi? Endi kelishamiz, bor. Lekin 11 ham qilgan oldirovi endi u narx yo'q o'zi. Endi hozir yo'q. Ha, o'zi yo'q. 11 ga ham kirgan aslida. 11 ga rosa yelingdan bermaganman. Gaz yo'qlik paytini qishdi. Ha. Rosa yelingdan Toshkandagilar kelib, rosa nima qilishdi? Bermadingiz. Yo'q, bermadim unda. Bo'ldi, o'rtalar shu 10, 11 atrafda. Atrafda. Kelishamiz. Ha. 10 o'tsa, 30 desa, 100 ham qo'shib qo'yamiz. Faqat naqdgami? Ha, naqdga. Shu devo bo'lsa barcha qilamiz. Devo. Bo'ldi, bo'ldi. Kelishiladi. Hujjatda muammo kamchilik yo'q. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik. 507. 507. 0080 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqarasizlar, sotilib ketmasdan mana tez aloqaga chiqarasizlar. Ulgurib qolinglar. Ke bozorimiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p aka.
Xo'p, ketdik endi navbatdagi mana bu tomonda avtomobillarimiz ham bor ekan, buni ham qisqacha ko'rsatib ketdik. Yo'lingizdagilarni so'radim, so'rasam ular nima deydi? Yo'q, shart emas, kimdir olib ketdi dedi. Ha, bo'pti dedim. Men ham olmadim. Mana, sizlar ham aka, ko'rsak bo'ladimi? Necha yil? Yili necha aka? 90 Zil 131 ha 90-yinchi yilda ishlab chiqarilgan. Motor qanaqa aka? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Motor qanaqa? Motor Ura. Ura. Bitta ochib bering, chashib ko'rsatib qo'y, obunachilarimga. Falonlar ko'ringlar o'rtoqlar. Xo'p, mana o'rtoqlar, motorni ko'radigan bo'lsak o'rtoqlar, motordan holati, rasxodlar yo'q aka? Yo'q, motor qo'yilgan. Karotkalari yaxshi. Mana o'rtoqlar, taglaridan ham mana shoshilgan bitta qator ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, ketdik endi. Ramalarni ko'ramiz. Balonlar, diskalarimiz, i salonni qaranglar. Salon ham, ha, polik, chexol, patolog hammayog'i ideal holatda bo'lgan. Tepada bagajlarimizgacha bor. Rama butun, eng asosiy svarka yoriq joylari yo'q. Gaz nechtalik? 50 talidan 6 ta, ha? Yo orqada ham bormi? 50 orqa balonlarimiz ko'ringlar. Diskalarimiz. Mos qanaqa aka mosda? Katta mos ekan-a. Resorlar qo'shilgan. Mazda resor, xo'p, o'rtoqlar mana orqada preset tortaveramiz. Zadi chiroqlarimizgacha bor. Pollarni ko'ringlar, taglari. Xo'p, yaxshi. Avtomobilimiz ishga tayyor aka. Nech pul deymiz aka buni? Silindr nimaniki? Silindrni so'ramayapmiz-ku. Rumuniyski. Xo'p, bo'ldi. Narxi nech pul deymiz? 15 ming. Dollar. Kami bor. Bozor qilmadim hali. Necha pul qilib beramiz obunachilarga? 1.5 million. Qancha? 1.5 million. Kam ozmi? Ne qanaqa? 10 tur bo'lmaydimi? Naq bittada sanayman deganga oxiri taqilgani. Maydalashib o'tirmadi. Nima qilsak ham o'ylashib ko'ramiz. O'ylashib ko'ramiz. Bu o'rtoqlar mana. Va hozircha ala qilib qo'ydim. Endi aka bilan kelib ko'rib qo'llarni mahkam qisib yashlab siltasanglar berib yuborsa kerak endi. Yo, kelishasizlar. Endi sizlar mahoratlaringizga bog'liq. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q, ha? Ha, bo'ldi. Muammo kamchiligi yo'q hujjatda, ha? Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 93lik. 116. 94lik. Ha, 94lik ekan, uzr. 203. 203. 17. 17. 50. 50 2 2 raqamiga do'stlar aloqaga chiqasizlar. Endi kelib, ko'rib, minib, ha, yoqtirib olishingiz. Manzil qayerda edi aka? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on tumanida do'stlar. Mobodaki gala qochsanglar, boshqa tumandan keladigan bo'lsa, lokatsiya tashlab berishadi. Kelib, ko'rib, tepasida turib kelishib olaveradi, ha, aka. Bozorni bilsang, salomat bo'linglar. Xo'p, mana ko'rdik. Endi navbatdagi avtomobilimizga ham o'tib olaveramiz. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qormang. Salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Xo'p, o'rtoqlar, mana navbatdagi avtomobilimizni ko'ringlarchi, Zil 131. Buni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Avtomobilimiz mana ko'tarilishini ko'ringlar, baho beramiz. Silindrlari mana. Tonna o'daradi bu. Xolos 15 tonnani xuddi jam o'daraveradi. 15 tonnani xuddi jam o'daraveradi. Uyatirib qo'ymaydi. 8 ham o'daradi-yu, 15 tonnani tushsa normal. Ha, ko'proq umr ko'radi. Ha, bo'ldi. Ramachi butunmi? Rama butun. Svarka. Mana o'zidan predelidan ko'rsatdi-ki, 177 km yurgan, xolos halol bu. O'zinikimi? Ha, plombalari bor. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Mana plombalari bor o'ziniki. Halol 177 km yurgan. Bu o'zimda mana
salonlar neyim buraya? Böyle de uzun, bilgen odam. Mene, salon olatlarını. Mano, kelitiye mano, hakiki onu zil. Haa, şu uzun iki, radnoy. Radnoy, hemen asesi radnoy. Yakşı, mene ortala, salonu olatlarımızdan kuruşuyla mümkün. Ho, yakşı. Motor Ural. Motor Ural. Bakımızdan bütün mü? Bütün, yürüme. Bütün ha. Orka balonlarımız ortala. Yenge. Stoy eken ha. Ha, hele, moşne. Silindir ne meni ki bu? O, Super Mazdaki. Super Mazdaki. Hop. Ana diskelerimizi hem kuruyla ortala. Hop. Neç tonla? 16 tonla dedik ha. Bortu neçi buldu bunu? Turu 80 buldu. Turu 80. Ha. Hop. Ana. Peyrada. Mosçi mos. Mos katta mos başta yurmaga. Hop. Turumuz hem kemaz ha. Ha. Resurlar çi? Mas. Mas. Yek yapıyok bana. İşte tayyar eken de avtomobilimiz ha. Neç bildi yapsın bunu? 18 yarım mı kemi bu? 18 yarım mı? Dollar kemi. Kemetri veriyemiz. Hop, onun açılığa neç bir veriyemiz? Yolu da kalıp. Ahara, nasınca bozsa veriyemem deyin ki. Şu veriyemez. Kaç abi? 17 gibi oladı mı? Yok, sen balar o. Koşağımız. 17 yarım atrafı da? 17 yarım mı koşağımız? Gelişeğimiz atrafı da. Ha? Hüccatta mama kemçiliği yok. Bu oldu. Ortalı bana kuruyla. 17 yarım atrafı da gelişeğimiz iş yaptı. Hüccatı da mama kemçiliği yok iken. Telefon rakabiyiz. 97 li. 97 kodu bile. 216. 216. 216 90 55. 216 90 55 rakamına müracaat kılasla ortalı bana. Aa, 97 li. Oldu ki bazı arzı besin. Abi oldu açın içi bitti. Ural motor dediniz mi? Rasxot yok mu? Motor yenge bu. Kendi bitti açı verin ki. Aldı balonlarımızı bana. Kurvalı şeyden mi? Fura balonu gene aldı. Bana motor da köyüyle. Karabka, Moz, hemen yakı yakış. Hemen zavet çıkıyor. Oho, motor diyen görüyle. Gap yok. Yakış falat da. Bu oldu. Ettim. Ettim. Halo. Bu oldu. Kureyler dostlar. Makul kese. Alokaga. Çıkıyla bana. Radnoy dişi yaptı. Ha, yürgen. Kabinke radnoy. Kabinke radnoy. Kabinke radnoy. Kabinke. Aha. Yürgen işi 172 kilometre yürgen. Halol. Motorla Ural 375 kalopkala geçip ölçüp koygamız. Hohlagan ustasıga var. Tekşitirip. Ağabeyim de uçuk madele pan kuru ola veredi. Yoksa pulunu ver oradı. Ha ki. Bu oldu. Aka bozorchi bo'lsin. Salomat bo'ling. Doholasa telefon qilishadi. Ketdik. Mana bu tomonda navbatdagi avtomobillarimizga o'tamiz. Qani buni ham sotiladi deb qo'yibdi. Aka hormanglar, sizlardanmi? Nechi ekan yillar? 91. Motorlar qanaqa? Ural motor. Oo. Bu ko'rsak bo'ladi motorlarni ham. Shopper kerak bo'ldi, shopperni topamiz-da mana. Mana ko'ringlar-chi, zil 130 o'rtoqlar. Ural motor deyshapti, mana taglardan ham ko'rsatib qo'yaman mana. Motor ko'rsatishlar mumkin. As motorni ham ochib beraman, bitta ko'rib qo'yaylik. Hop. Moyra sotlari yo'q, ha? Ha? Yo'q, hali motor asfot yo'q. Avtolar asfot yo'q. Gaz reduktor, hamma yo'q, mana shu yerda nima kishilangasi bo'lsa Tramblor sentrifuga hammasi pompa, alyumin xitoy radiator hammasi yangi qo'yilgan. Ha, to'liq remont bo'libdi. To'liq kap remont bo'lgan. Aha. Yaxshi. Akkumulyator ham yangi. Karobkalar qanaqa aka? Karobka vashi udor. Bitta ham sug'urdan chiqmaydi. Chiqmaydi-a? Chiqmaydi. Xo'p, mana qisqacha salonni ham. Ko'ring, lelolik chexollar bo'libdi-a, to'liq tepada bagajlarimizgacha bor ekan o'rtoqlar. Mana bu galonga qo'yib olsa bo'ldi. Ha, yengil tushlari. Rama butunmi? Rama butun. Svarka yo'qra, jatka joylari yo'q, ha? Tochka ham yo'q. Gaz nechta bu? 7 ta. Ha? Nechtalik? 50 60 ta? 50 ta 60 ta. Xo'p, orqa balonimiz ham ajoyib, mana tishlari, gullari ham. Bozorga mashina keldi, xolos. Gap yo'q, o'g'illar. Bizlar shag'al toshmagan. Diskalarimiz, mos ovoz yo'qmi? Yo'q, umuman dovush yo'q. Dovush yo'q, ha? Mana o'rtoqlar. Moslarımız, resorlar qo'shilgan, ha? Xo'p, yaxshi, bir sepam tortsak bo'laveradi. Mashinada ayb kamchilik ishga tayyor. Tayyor, shunday kelishamiz, minadi, ketadi, ishni qilaveradi. Nechi pul aka? Narxini
10 bin yapman kemi var. Kemi ayetleri veremem. Pul zarar. Pul zarar. Az ayetleri veremiz, gelişemiz. O bozar kılışmadı mı hala? Bozar kılıştı. Kança yakırdı kesin. 6 bin kılıştı, beğenmedik. Devasını yaklaşamız. Gitti etrafta biterdi mi ne hakkı? Yani gelişemiz de. Biraz rahatlar geçti. Ne çıplıyor? Salçın 5 bin gülü bu. Yetmeyi koyganı gel. Yetmeyi koyganı geliş oramız. Yaşlı insan bozar. Bak dedi, yetmeyi. Devo maçlarsı var. Yok, pul gerek. Pul gerek. Pul gerek. Bu oldu. Şunlar. İlacı bulsa, nak bulsa yaşlı. He, nak pul bulsa yine yaşlı. Bu olsa, en kâmede bir 5 bin dolar pulu bulsa. Mali koyganı. Yetmeyi koyganı gel. Geliş oramız. Geliş de bulalım. Şarabı yakarak gelişi veririz. Bu hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Hujjatlarda muammo yo'q. Telefon raqamingiz. Kelsa shunday xolasa nomiga o'tkazamiz, kelishamiz. Bo'l, telefon raqam 99li 99li 907 907 4080. 4080 raqamiga do'stlar, mana aloqaga. Yana bitta nomerimiz bor. Mabodo unga tushmasanglar, yana bitta nomer bor. Hozir bu yangi edi, mayidan ko'rib beray. Tak. Evet, normali zaten neçiydi? Var mı? Ha, var mı? Ha, bu oldu benim. Tipağı bir oldu, yazılı gene bırakayım. Ha, teyir bana bırakayım. 97'lik, 580, 0690. Ha? Şu numaralarda bana müracaat kılırsa, mabadan, herkes geçmiş olmasıyla. Maşına kalırken ustası var, tişitirip, yaksa pulunu verir ha ki. Bo'ldi. Manzil qaydaki? Manzil Asakada aka. Mashina Namanga Moshna bozorida. Bo'ldi. Aka bozorlaringni bersan, xohlasa telefon qilishadi. Xo'p. Ketdik. Mana bu tomonda bitta o'rtoqlar zil 131imiz bor ekan. Buni ham ko'raylik. Hozir egalaridan bir. Xo'p, aka hormang, sizdanmi? Ko'rsak bo'laradimi? Nechchi yillari? 91. Bo'ldi. Navbatdagi o'rtoqlar 91-yilda ishlab chiqarilgan zil 130 birimiz, mana buni ham bir qator ko'ringlarchi. Hozir to'liq ma'lumotini egalaridan olamiz. Tak, ketdik avtomobilimizni shu tagidan bir qator ko'rib qo'yamiz endi mana shoshmasdan. Xo'p, motor qanaqa aka? Ural motor. Hoppa mana. Qisqacha ko'rsatib qo'yamiz. Ural motor. Moy rasxodlari yo'qmi? Xo'p, signallarni ham zo'ridan qo'yib qo'yibsiz. Karobkalar ham yaxshimi aka? Ha, karobka ham yaxshi. Balonlar oldi, fura baloni gina. Diskga o'rtoqlar ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, salon holati mana. Qator ko'rib olishingiz mumkin. Gazni nechta aka bunda bu? 250 260 ta. Jami. Ha. Jami 360 ta. Ha, 50 litrlik to'g'ri keladi. Ha. Razetka bormi? Bor. Ishlaydi? Ishlaydi. Razetkalargacha bor, rama butunmi? Ha, svarka yuvoriq, zatka joylar? Yo'q. Yo'q ha. Bo'ldi, orqa balonlarimiz o'rtoqlar. O'q silindr nima aka bu? Belazdik. Belazdik-a? Mana, pollarini ham bir qator ko'rib olishingiz mumkin. 20 tonnali belazdik. 20 tonna xotirjam o'tirgan. Ha? Ikki gap yo'q. Mos-chi aka, mos. Katta mos. Katta mos, ha? To'rimiz ham KAMAZ sistemi o'rtoqlar mana. Ko'ringlar, KAMAZ sistemi, mos ham kattasidan, restoran mos. Mazdik-a? Orqada sadni chiroqlarimiz, prinsip ham toza uramiz. Buyuk xonas necha bordi? 462.5. 462.5. Nechta tonna olamiz endi bunga? 14-15 olamiz. 14-15 tonna xotirjam-a. Mo'p, mashina ishga tayyor. Ayib kamchiligi yo'q. Nech pul deymiz aka, buni yo'lda qilib ayting. Arzonroq beraveramiz, 14 ming deyapmiz. 14 ming? Kami bora? Kami bora. Qancha atrofda bir 13 naqd sanaganga bo'ladimi? Beraveramiz-a. Ana o'rtoqlar mana 13 ming dollar naqd sanaganga berib yuboramiz deyapti. Xohlagan ustasiga borib tekshirib, yo'qsa pulni beraveradi aka. Bo'ldi, hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 94151. 94151. 5544. 5544 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqishinglar mumkin.